Mallaxon Xudoyorxonning akasi. Xudoyorxon davrida turli lavozimlarda ishlab yurib, amaldorlarni va xalqning aksariyat qismining qo'llovi bilan bir muddat xonlik taxtini boshqargan hukmdorlardan. Uning hukmronligi Xudoyorxon taxtni qo'ldan boy berishi va qayta-qayta egallashi davriga to'g'ri keladi. Shuning uchun ham xalq farovonligi uchun ko'zga ko'rinarli islohot o'tkazdi deya olmaymiz. Mallaxon 1830 yılda tug'ilgan, Sheralixonni Sonoyim ismli xotinidan bo'lgan katta o'g'li hisoblanadi. Xudoyorxonning akasi hisoblanadi, faqatgina o'g'ay akasi hisoblanadi. Mallaxon o'qimishli, juda mohir sarkarda bo'ladi. Harbiy jihatdan juda yuqori mavqega ega bo'lgan shaxs hisoblanadi. Hatta bu inson Xudoyorxon taxtga chiqqandan so'ng u juda ko'plab joylarga hokim etib tayinlangan. U Toshkent, Namanganlarga hokim bo'lgan. Lekin Mallaxon Xudoyorxonni boshqaruv tizimidan norozi bo'ladi. Ya'ni u davlat boshqaruvini e'tiborsiz, beparvo holatda boshqarayotganidan jahli chiqadi. Ayniqsa o'sha bilqillama jangidan so'ng Mallaxon Xudoyorxonga nasihat qiladi. Siz o'yin kulguga berilib, bizni kulguga qoldirmang degan mazmunda gap qiladi. Mana shu gapi o'sha vaqtda Xudoyorxon saroyida munshi lavozimda ishlagan Mulla Shamsiddin Shavqiyni ilhomlantiradi va u Shavqiy domla patnoma asarini yozadi. Aynan o'sha Xudoyorxonga akasi Mallaxon nomidan nasihat tarzida yozilgan patnoma asarini yozadi. Bu patnoma asarini keyinchalik Sohon Ibrat o'zini Tarix Farg'ona asariga tarkibiga kiritadi va o'sha yerga Tarix Farg'ona asari tarkibida bu narsa alohida qilib belgilab qo'yilgan. Avvalo Farg'ona vodiysi umuman xonliklar davri xususida bugun qanday xabardor bo'layotganimiz muhim albatta. Bu borada 18-19 asrlar tarixi ko'pgina tadqiqotchilar merosidan o'rin egallagan. Ular yashagan va ijod qilgan vaqtga qarab mavjud manbalarni shartli ravishda bir necha davrlarga ajratish mumkin. Birinchidan saroy tarixchilarining asarlari, ikkinchisi mahalliy mualliflarni xonlik tarixini o'zida aks ettirgan asarlari, uchinchisi 18-19 asrlar davomida xonlikka tashrif buyurgan rus va yevropalik sayyohlar, harbiylar, elchilar, savdogarlarning safarnoma va esdaliklari bo'lsa, oxirgisi arxiv hujjatlaridir. Bular orasida Qo'qon xonligi tarixi eng avvalo birlamchi manbalar, ya'ni o'sha zamonlarda yaratilgan tarixiy asarlar asosida o'rganiladi. Bunday manbalar qatoriga Muhammad Hakimxon To'raning Muntahab at-Tavorix asarini kiritishimiz mumkin. Mazkur asarda xonlik tarixiga oid 18 asr o'rtalaridan 1843 yilgacha bo'lgan ma'lumotlar berilgan. Qo'qon xonligi tarixi davri to'g'risida muhim ma'lumotlar bergan original tarixiy manba esa Xudoyorxonzoda qalamiga mansub Anjum at-Tavorix, ya'ni Tarixlar yulduzi nomli tarixiy asardir. Xo'sh, Mallaxon qaysi tarzda hokimiyat tepasiga keldi? U nima uchun kam vaqt hukmronlik qildi? Eng muhimi, hukmronligi davrida nimalarga erishdi degan savollar xalqimizni doim qiziqtirib kelgan. 1842 yildan keyin shu narsa ma'lum bo'lib qoldiki, Qo'qon xonligi o'sha davrgacha xonlarni o'rni katta bo'lgan. Aynan Amir Nasrullohning yurishidan keyin Qo'qon xonligi tarixida nisbatan anarxiya davri boshlandi deyish mumkin. 1842 yildan keyin qaysidir ma'noda Qo'qon quyoshining bota borishi deb aytish mumkin. Mallaxon aynan o'sha davrdagi tarixiy shaxslardan biri. Ya'ni bilamizki, o'sha 1845 yil saroy fitnalari umumiy orqasidan Musulmonqul Namanganda Xudoyorxonga
o'zini qizni nikohlab bergandi 13 yoshni va shu orqali o'zini kuyovini taxtga o'tkazib keyin Murodxon boshqalar qarshi kurashib va hokimiyatni o'z qo'liga olib olgandi. Va bu davrda 1800 o'sha uni hukmronligi 45-52 yillarda aynisa cho'qqiga chiqqan. Yetting davomida musulmon qul to'liq Qo'qon xonligida o'zining kuyovi nomi orqali yoki boshqa xonning qarindoshlari nomi orqali xonlikda amalda hukmronlik qilgan. 1856-57 yillarda masalan Toshkent, shu bilan birga Turkiston, Chimkent bu atrof xonlikning shimoliy viloyatlari hisoblanardi va o'sha viloyatlarni ta'sirida ushlab, kengaytirib turish vazifasini Mirzo Ahmadga topshirgan. Toyirxonning ishonchli odami hisoblanardi. Lekin nisbatan og'ir soliq siyosati va boshqa bir qancha omillar tufayli qo'zg'olon boshlandi 1857 yil shimoliy viloyatlarda. Va bu qo'zg'olonni bostirish uchun Mirzo Ahmad nisbatan Toshkent emas, ko'proq o'sha joylarda yurib, nisbatan aloqaga shiddatli qo'zg'olonlar bo'ladi-da, yengish qiyin darajasi bo'lgan va nisbatan Xudoyorxon bilan aloqasi uzilib qoladi. Ya'ni undan bexabar bo'lib qoladiki, ya'ni Mirzo Ahmadni o'lganda o'zining nobi Mirzo Ahmadga yordam kerak degan tushuncha bilan bo'ladi va qo'shin bilan o'zining akasi Mallaxonni Toshkentga yuboradi, lekin Mallaxonni o'zi boya aytgan yuqori ta'kidlab o'tganimizdek, u o'z Sherilxonning katta o'g'li edi va o'zi hukm va hokimiyatga ko'proq munosib deb hisoblardi. Va o'zini ukasiga u qarshi isyon ko'taradi. Avvalo u qo'zg'olonchilar bilan kelishadi. Qo'zg'olonchilar shimoliy viloyatlardagi qo'zg'olonchilar bilan kelishadi va ular nisbatan ba'zi soliqlarni kamaytiradi va o'zini nisbatan ta'sirini oshiradi. Toshkentni o'zini xon deb e'lon qiladi. Xudoyorxonning O'ratepadagi mag'lubiyati Xonga qo'l keladi. U O'ratepani qo'lga kiritib, Xo'jandni qamal qiladi. Xudoyorxon poytaxtni himoya qilishga tayyorgarlik ko'ra boshlaydi. Bunday vaziyat esa xonning akasi Mallabekka qo'l keladi. Bu paytga kelib, Xudoyorxondan norozi amirlar, ayniqsa qirg'iz va qipchoqlar Mallabekni qo'llab-quvvatlaydilar. Mallabek yordam so'rab Qorasuvdagi yirik qirg'iz amaldorlardan biri Olimbiy ibn Hasanbiyga murojaat qiladi. U Mallabekka yordam berishga rozilik beradi. Sababi Xudoyorxon musulmon qulni qatl ettirgandan keyin o'z davrida qipchoqlarni ayovsiz jazolagani tariximizda aks etib turibdi. Jiddiy yordamni qo'lga kiritgan Mallabek Qo'qonga yurish qiladi. Yo'lda unga xonlikning sharqiy hududlaridagi amirlar ham qo'shiladilar. Yormozorda o'sha davrning yuqori darajadagi amaldorlari tomonidan xon deb e'lon qilinadi. Dastlab o'sha bularni qo'llab-quvvatlash natijasida umuman shimoliy hududlar Toshkentgacha bo'lgan yerlarni va keyinchalik Toshkent hududi ham qo'llab-quvvatlash natijasida umumiy shimoliy hududlarning hukmdori sifatida e'tirof etiladi. Aynan Yormozorda Mallaxonni xon deb dastlab e'lon qilishadi. Aynan shu bir vaziyatda akasi, ukasi hisoblangan Xudoyorxon bilan Mallaxon o'rtasida uzil-kesil jang bo'lishi aniq bir tarixiy jarayon sifatida yuzaga keladi. Shunday bir paytda ikkalasi o'rtasidagi hal qiluvchi jang dastlab o'sha 1858 yilda Somonchi qishlog'i bo'yidagi jangda deydi, Xudoyorxon yengiladi. Yengiladi. Umuman poytaxtga qaytishi va poytaxtni Mallaxon tomonidan 21 kun qamal qilganidan so'ng Xudoyorxon majbur bo'ladiki Buxoroga qochib ketishga. Natijada aynan shu bir paytda siyosiy vaziyatda xonlik taxtiga Mallaxon o'tiradi va butun boshli Qo'qon xonligiga uni hukmdor sifatida, ya'ni xon sifatida e'lon qilishadi. Shu tariqa 1858 yilda Mallaxon Qo'qon xonligi taxtini egallaydi. Mallaxonning hokimiyat tepasiga kelishi bilan Xudoyorxon davrida jabr ko'rgan qipchoq va qirg'izlarning yuqori darajadagi amaldorlari hokimiyat tepasiga qaytib keladilar. Masalan, Xo'jand hokimligiga qirg'iz Saidbek Dodxoq, Andijonga qirg'iz Olimbiy Dodxoq, Nov qal'asiga qirg'iz Mulla Qosimlar tayinlanadilar. Mallaxonning harbiy sarkardalari nomlari orasida ko'pgina qipchoqlarni nomlarini uchratishimiz mumkin. Jumladan O'tanbek Qushbegi, Irisali Nur Muhammad Qipchoq va hokazolar. Endi birinchi o'rinda Mallaxon faoliyatidagi eng katta ishlardan biri deb aytishim mumkin. U qipchoqlarga nisbatan bo'lgan adovatni kamaytirishga
ve ular bilan nisbatan ular real qaradi hokimiyatga baribir Qipchoqlar ham yirik harbiy kuch. Buni ustiga shimoldan Chor Rossiyasining bosqinlari kuchayapti. Chor Rossiyasi real o'sha sezilib boryapti, tobora Chor Rossiyasi qo'shinlarni ko'paytiryapti, istiqomlar qurmoqda va Qo'qon xonligini bosib olish rejalarini sezib sezmaslikning iloji yo'q edi-da. Va shuning uchun ham u nisbatan harbiy qo'shin bera oladigan birlik, ya'ni Qipchoqlar bilan yaqinlashish yo'lini tutgan va musulmon qulning o'g'li Amr Alimqul bilan, Odamqul bilan yaqin bo'lib unga bosh vazirlik, ming boshlik vazifasini bergan. Ular o'sha vaqtda shunday holat bo'lganki, Pishpak kabi qal'alarni, ya'ni Qo'qon xonligi hozirgi Bishkekda Qirg'istonning shimoliy hududlari, shimoliy Qirg'iston hududlarini 58-9 yillarda Rossiya imperiyasi bosib oladi. O'sha yerlarni qaytarib olish lozim edi. Qaytarib olish lozim edi va buni to'g'ri tushunardi. Ya'ni xonlikning keyingi taqdiri tobora ham nima tarafdan, shimoliy tarafdan ham sharqiy, shimoliy sharqiy tarafdan ham tobora Qo'qon strategik jihatdan qurshovga tushib qolishini oldini olishni lozimligini bilardi. Strategik jihatdan qurshovga tushib qolmasligi kerak edi. Mallaxon nazarida ham, Amir Lashkar Alimqul nazarida ham. Shuning uchun ular yurish qilishadi. Dastlab muvaffaqiyat qozonishadi. Lekin baribir Chor Rossiyasining muntazam armiyasi, muntazam armiyasi va tajribali armiyasi Amir Mallaxon armiyasiga zarba beradi va nisbatan mag'lubiyatga uchraydi. Endi bilasiz, sharqda masalan tashqi dushmandan yengilgan hukmdorni o'rta asrlarda nisbatan nima kuchsiz hisoblashgan va kuchsiz hukmdorga nisbatan bo'lsa, elitani bo'ysunishi qiyin edi-da. Shuning uchun ham tashqi urushda yengilgan Mallaxonni va o'sha vaqtdagi urush nimani talab qilardi? Soliqlar talab qilardi albatta. Ya'ni urush bu mablag' talab qiladi. Mablag'lar albatta shu soliq orqali olinishi kerak edi va u ham dastlab hukmronligini dastlabki davrda pasaytirgan soliqlar o'sha urush kuchayishi bilan Rossiya imperiyasi bilan yirik urush baribir bo'lish ehtimoli oshib qo'shinni yig'ish uchun soliqlarni oshirgani sababli aholini ham undan noroziligi sekin kuchayadi. Mallaxon hokimiyati tepasiga kelgan paytda Xo'jandkacha bo'lgan yerlar Buxoro amirligi tomonidan bosib olingan edi. Shuning uchun eski hududlarni qaytarib olish maqsadida Mallaxon 1860 yilda Qorateginga Marg'ilon hokimi Qanoat shoh boshchiligida qo'shin jo'natadi. Mallaxon shu bilan birgalikda yangi amirlik taxtiga chiqqan Muzaffarxonga qarshi kurashni ham boshlaydi. O'sha davrda Shahrisabz Buxoroning yangi amiriga qarshi isyon ko'tarib, mustaqilligini e'lon qilgan edi. Bu kurashlar oxir-oqibat Qora tepagacha bo'lgan yerlarni Qo'qon xonligiga qaytarib olish bilan yakunlanadi. Tarixdan bilasiz, bu davr rus bosqini kuchaygan va aksariyat xonlik yerlari ular tasarrufiga o'tib borayotgan vaqtlar edi. Shuning uchun ham 1861 yilda Mallaxon Toshkentga shimoldan kelayotgan rus qo'shinlariga qarshi kurash uchun qo'shin jo'natadi. Mallaxon Olimbidodxoh, Shodmon Xo'ja, Qanoat shohlar boshchiligida 15 ming kishidan ortiq qo'shin jo'natadi. Lekin yurish davomida sarkardalar bir-birlari bilan kelisha olmaydilar va yakunda qo'qonliklar ruslardan mag'lub bo'lishadi. Qo'qon xonligini juda ham inqirozga yuz tutgan vaziyatida taxtga chiqqan Mallaxon. Sababi shimoldan Rossiya imperiyasi qo'shinlari kirib kelayotgan edi. G'arbdan esa Buxoro amirligi Jizzax O'ratepani bosib olgan edi. Va sharqdan esa Xitoyning Manjular imperiyasi qo'shinlari aynan o'sha Qo'qon xonligi hududlariga yaqinlashib kelayotgan edi. Oqibatda shunday keskin vaziyatda ham tashqi ham ichki siyosiy kurashlar kuchaygan payt edi. Ayniqsa o'sha Qipchoqlar bilan bo'lgan o'zaro urushlar yoki bo'lmasa mahalliy aholini bilan bo'lgan munosabatlar, soliqlarni kuchayib ketishi, soliq yig'ishni kuchayib ketishi va guruhlar o'rtasidagi janjallar, taxt talashishlar kuchaygan payt hisoblanadi. Shuning uchun ham Mallaxon o'z oldiga birinchi navbatda o'sha xonlikni boshqaruv tizimini
mustahkamlash uchun turli siyosiy guruhlarni birlashtirishga harakat qiladi. Hamda tashqi dushmanlarga ham qarshi harakat boshlaydi. Jumladan Buxoro amirligiga qarshi yurish qilib, Jizzax va O'rtepani bosib oladi va qaytarib oladi. Bundan tashqari o'sha Buxoro amirligiga qarshi ittifoqdosh sifatida Shahrisabz begligi bilan elchilik aloqalarini o'rnatadi. Va shimoldan kirib kelayotgan Rossiya imperiyasi qo'shinlariga qarshi harbiy tizimni kuchaytirishga harakat qiladi. Ayniqsa harbiy salohiyatni kuchaytirishga harakat qiladi. Qo'shinni yangilashga harakat qiladi. Va bu borada Osindiya kompaniya Hindistondagi Osindiya kompaniyasiga elchi yuboradi. Hatto Usmoniylar imperiyasiga ham elchi yuboradi. Va ular bilan birgalikda o'sha Rossiya imperiyasini janubga qadar, ya'ni xonlikka hududiga bosirib kirishini oldini olish masalasida ko'proq o'sha muzokaralar olib boradi. Biroq Rossiya imperiyasining qo'shinlari bu paytda o'sha Bishkekka yaqinlashib qolgan edi. 1860-yilda Mallaxon Bishkekka borib, o'z qo'shini bilan 2000 ga yaqin bo'lgan rus qo'shinini yengan. Va 2000 ga yaqin rus qo'shinini yengandan so'ng Bishkekni egallaydi va qaytib keladi. Va Toshkentga Qanot shohni hokim qilib tayinlaydi. Qanot shohga o'sha katta qo'shin yuboradida va Rossiya imperiyasining qo'shinini to'xtatish maqsadida uni Turkistonga yuboradi. O'zaro urushlarda Qanot shoh yengiladi, oqibatda Julak hamda o'sha Turkiston shaharlari Rossiya imperiyasi tarkibiga kirib ketadi, ya'ni Rossiya imperiyasi qo'shinlari tomonidan bosib olindi. Xonlik ichidagi kelishmovchiliklar va noroziliklar tufayli Mallaxon ruslarga yon berishga majbur bo'ladi. Lekin 1862-yilda Xo'jand orqali ruslarga qarshi yurishga tayyorlanadi. Ammo ichki ziddiyatlar qo'shinning qarshiligi tufayli bu yurish qoldiriladi. Bu vaqtga kelib Xudoyorxon Mallaxonga qarshi yurish uchun zominni egallaydi. Mallaxon yana ham kuchaytirish uchun o'zini o'sha soliqlar tizimini soliq aholi orasida soliq yig'ib olishni kuchaytiradi va unga nisbatan turli aholini bosh ko'tarishlar yuzaga keladi, ya'ni soliq olish ko'paygandan so'ng. Shuningdek, sharqdan kirib kelayotgan o'sha bilamizki, Sharq Turkiston hududi o'sha paytda Xitoyning Manjurlar imperiyasi tarkibidagi bir o'lka hisoblanadi va bu yerda Qo'qon xonligining o'sha savdosi, savdogarlari uchun muhim savdo markazlari joylashgan edi. Qashqar, Yorkir, Qo'ton, Urumchi, Yangihisor kabi savdo markazlari shaharlarida Qo'qonlik fuqarolarni ko'pchiligi istiqomat qilishardi. Shuning uchun ham Qo'qon xonligi fuqarolarini himoya qilish, huquqlarini himoya qilish, Qo'qon savdosini rivojlantirish uchun Qo'qon xonlari u yerga o'zlarining oqsoqollarini, vakillarini jo'natgandi. Bu o'sha Xitoyning Manjurlar imperiyasi hukumati bilan tuzilgan shartnomalarda alohida qilib belgilangan edi. 1832-yildagi shartnomada bu narsa yaqqol ko'zga tashlanadi. Va Sharq Turkistondagi vaziyat ham notinch edi o'sha vaqtda. Ya'ni o'sha Xudoyorxon tomonidan qo'yilgan Nasriddin ismli oqsoqolni Mallaxon o'z lavozimidan olib tashlaydida, o'rniga Nur Muhammadni o'z vakilini jo'natadi. Biroq bu holat Sharq Turkistondagi o'sha manjur rasmiy doiralariga yoqmaydi. Oqibatda o'sha 1859-yilda Mallaxon o'zini elchisi Abdufattoh, Xitoy ma'nolarida Abdukarim deb berilgan Xitoyning imperatoriga elchi qilib yuboradi. Yorkentga kelgan paytida bu elchi o'sha Yorkent noibi, harbiy noibi Yu Juy bunga rozilik bermaydi, ya'ni Xitoy imperatorini bezovta qilmang va bu masalada sizlarni o'sha imperator huzuriga qo'yib yubora olmayman degandan so'ng o'rtada kelishmovchilik yuzaga keladi, janjalga aylanib ketadi. Oqibatda Yorkent o'sha noibi, harbiy noibi Qo'qon elchisi Abdufattohni o'ldirib qo'yadi va uni bilan birga kelgan 30 ga yaqin kishini o'ldirib yuboradi. Bu yerda o'sha Eparxon ismli Yorkentdagi Qo'qon fuqarolarini oqsoqoli unga guvoh bo'lib qoladi. Oqibatda uni ham nimaga boshqa joyga surgun qiladi
Elchi o'ldirilgandan so'ng manjurlar rasmiy doiralari uni kechirim so'rash maqsadida unga turli xil sovg'a salomlar bilan Kal Azamat ismli bir kishini elchi qilib Mallaxonning huzuriga yuboradi. Mallaxon buni qabul qilmaydi, sovg'a salomlarni qaytarib yuboradi. Uni o'rniga o'sha Maxtum Koni Badomiy ismli shaxsni Manjurlar imperiyasiga, ya'ni aynan o'sha elchini qanday o'ldirilganligini bilish, sabab oqibatlarini bilish uchun o'sha Maxtum Koni Badomiyni Yorkentga jo'natadi. Biroq bu elchini ham qaytarib yuborishadi, chunki oldingi elchi qanday o'ldirilgan sabablarini bilish uchun yuborilgan bu elchiga ruxsat berishmaydi. Oqibatda Mallaxon Sharq Turkistonga Valixon To'ra, ya'ni Qashqar xo'jalaridan bo'lgan Valixon To'rani yuboradi qo'zg'olon ko'tarish uchun. Valixon To'ra 1860 yillarda bu yerga kelib, o'z maslakdoshlari bilan birgalikda Manjur imperiyasiga qarshi qo'zg'olon ko'taradi. Valixon To'ra ko'targan qo'zg'olon Manjurlar hukumatini bezovta qiladi va oqibatda o'sha bu qo'shinlarni yengish qiyin bo'ladi. Keyinchalik 1862 yilga kelgandan so'ng o'sha Sharq Turkistonda yangi qo'zg'olon yuzaga keladi, ya'ni Dungonlar boshchiligidagi qo'zg'olon. 1864 yilda esa Qo'qon xoni sarkardasi, Qo'qon xonligi sarkardasi Muhammad Yoqubbek yuborilgandan so'ng bu yerda Manjurlar qo'shiniga qarshi, Manjurlar hukmronligiga qarshi qo'zg'olonlar kuchayib ketadi. Mallaxon haqida turli mualliflar turlicha ma'lumot beradilar. Tarixi jahonnoma asarida u islom ruhoniylarini har tomonlama qo'llab-quvvatlaganligi, ularga turli tortiqlar berganligi, uni davrida din yaxshi rivojlanganligi haqida ma'lumot beradi. Asarda yana uning davrida harbiylarga nisbatan qattiq siyosat yuritilgan bo'lsa, savdogarlar, ruhoniylar, hunarmandlar va dehqonlar yaxshi turmush kechirganlar deyiladi. Ba'zi manbalarda Mallaxonning din ulamolariga yaxshi munosabatda bo'lganligi, ularning mashhurlarini turli yuqori lavozimlarga tayinlaganligi, xalqqa qarshi bo'lgan amaldorlarni qattiq jazolaganligi haqida bayon etilgan. Boshqa bir rus muallifi Mallaxon haqida uni o'ta shafqatsiz ekanligi, uni hukmronligi davrida shariatga rioya qilish juda qattiq nazorat qilinganligi, xotin-qizlarning ko'chaga chiqishi qat'iyan taqiqlanganligi ta'kidlangan. Shuningdek, erkaklarning sallasiz yurishlari mumkin emasligi, ichkilik ichish qattiq jazolanganligi, agar ichkilik ichgan odam tutib olinsa, uning bo'yniga shishani osib butun shahar bo'ylab sazoyi qilinar, keyin esa uni qatl etar edilar qabildagi ma'lumotlar manbalarda uchraydi. Mallaxon umri davomida o'zi 28 yoshda taxtga chiqqan bo'lsa, xonlikni ichki va tashqi siyosatidan tashqari xonlikni iqtisodiyotini ko'tarishga harakat qiladi. Birinchi navbatda irrigatsiya yerlarni o'zlashtirish masalasiga e'tibor qaratadi. Yangi yerlarni o'zlashtiradi. Hozirgi paytda ham Farg'ona vodiysining ayrim hududlarida Mallaxon nomi bilan bog'liq bir necha qishloqlar bor. Bu qishloqlarning hammasini o'sha Mallaxon yangi yerlarni o'zlashtirish natijasida ochgan va bu qishloqlarni bunyod etgan. Shuningdek, Mallaxon juda ko'plab olimlarga, shoirlarga homiylik qilgan. Jumladan o'sha Mulla Shamsiddin Shavqiyga nisbatan ham homiylik ishlarini amalga oshirgan, uni asar yozishlariga. Bundan tashqari o'sha paytda yetuk ulamolardan biri hisoblangan Sohibzoda Hazrat nomida madrasa qurdirgan. Chunki Rossiya imperiyasi bilan munosabatlarni yaxshilash uchun ham aynan Mallaxon nomidan Sohibzoda Hazrat Rossiya imperiyasiga yuborilgan, elchi qilib yuborilgan. Va undan tashqari bu yerda o'sha adolatli bo'lishga harakat qilgan Sharqiy domla Mallaxonni adolatli boho sarkarda deb ta'riflaydi va juda qattiq qo'lligini ham alohida ta'kidlaydi. Lekin u fuqaro bilan deydi, faqirlarga deydi, shafqatli edi deb beradi. Aynan o'sha misol uchun bunday qing'irliklar, adolatsizliklarga chek qo'yishga harakat qiladi. Ayniqsa o'sha paytda imtiyozlarga ega bo'lgan xo'jalarini shajarasini bittadan tekshirib chiqishga buyruq beradi. Sababi bu imtiyoz berilgan o'sha vaqf mulklari, undan tashqari o'sha xo'jalar saytlarini soxtalari ham bo'lganligi uchun ularni tekshirib, ulardan agar o'sha soxta bo'ladigan bo'lsa, ularni hujjatlari, ularni yerlarini tortib olgan, imtiyozlar, ular soliqdan ham ozod qilingan va mana shu narsalarga katta e'tibor qaratadi. Hatto qo'shinga Muhammad Yoqubbek o'sha Rossiya imperiyasiga qarshi qo'shinlariga qarshi juda katta
tajribaga ega bo'lgan Muhammad Yoqubbekni o'sha Qo'qon qo'shiniga, ya'ni ayniqsa o'sha topchilar qo'shiniga, artilleriya qo'shiniga boshliq qilib tayinlaydi. Va o'sha artilleriya qo'shinini shakllantirish harakat qiladi. Bu borada ko'plab ishlarni amalga oshiradi. Mallaxonni davrini biz yana bir ijobiy tomonlarini ko'radigan bo'lsak, u bunyodkor ishlarni ham amalga oshirdi. Oddiy bir misol, yangi yerlarni o'zlashtirish uchun Mallaxon nomi ostidagi 20 kilometr uzunlikdagi Mallaxon arig'ini ham bunyod ettiradi. Ya'ni qazdiradi. Aynan natijada shu orqali yangi yerlar sug'orilib, dehqonchilik ekin uchun o'zlashtiriladi. Bundan tashqari esa 1861-yilda hattoki madrasa qurdirgani ham, uning davrida madrasa qurilgani ham ma'lumotlarga keltiriladi. Aynan rus ma'lumotlari esa yuqorida aytib o'tganimiz, ya'ni savdogarlar o'zini, ya'ni rus bo'lganligi uchun dunyo qarashdan kelib chiqadigan bo'lsak, o'zini dunyo qarashdan kelib chiqadigan bo'lsak, chunki Qo'qon xonligi bilan o'sha paytdagi Rossiya davlatining, Chor Rossiyasining davlat tuzumi boshqaruvi ikki xilda edi. Aynan shu sababli ham rus sayyohlari bu hukmdorga, uning davriga boshqacha yondashadi. Ya'ni uni davrida deydi, hamma islohotlar diniy shariat bilan amalga oshirildi, qattiq tazyiq o'tkazildi deyiladi. Aynan bu rus tarix o'sha sayyoh tomonidan bu qattiq bir xuddiki nima deydi, oddiy xalqqa nisbatan ham amaldorlarga nisbatan ham qattiq siyosat amalga oshirdi deb yondashgan. Lekin aslida esa Mallaxon davrida aynan oddiy xalq vakillari to'liqli uning hukmronligi davridan manfaatdor edi. Mallaxon davrida har bir davlat amaldori mutlaqo shariatdan tashqari ishlar yuritishi mumkin emas edi. U hamma uchun majburiy bo'lgan maxsus farmon chiqarib, shariat asosida bolalarni maktabga berish, savdogarlarni erkin savdo qilishlarini ta'minlash, ulamo, mullalar va shayxlarni, kichiklar kattalarni hurmat qilishi haqida qat'iy buyurgan edi. U o'g'rilikka qarshi qat'iy kurashgan. Bundan ko'rinadiki, Mallaxon davri faqatgina jangu jadallarda o'tmagan. Bozorlarda narxlar arzonlashgan, qarzdorlarni o'z vaqtida qarzlarini qaytarishlari nazorat qilingan, shariatni buzganlar, harbiy xoinlar shariat bo'yicha qattiq jazolangan. O'z davrida Mallaxon tashqi aloqalarini olib borishga ham uringan, xususan 1860-yil O'ratepaga yurishdan keyin ingliz va qobullik elchilarini qabul qiladi. Qo'qonda bo'lgan tatar savdogari Fattoh Xidirov xabar berishicha, ingliz va afg'on elchilari xon huzurida bo'lgan. Lekin xon ularni asl maqsadlarini bilmaydi. Go'yoki ular xonga narxi 20 ming tillaga teng oltin parchalarini olib kelganlar. Xon maxsus buyrug'iga ko'ra qanoat shoh elchilardan bahorgacha 2000 pistolet va 3000 ta pilta miltiq, 3 ta maxsus mutaxassis yuborishlarini iltimos qilgan. Tarixiy ma'lumotlarni ko'radigan bo'lsak, yoki bu davrda bu hududga kelgan rus sayyohlarini ma'lumotlarni taqqoslaydigan bo'lsak, bundan ham ko'rinib turishi mumkin. Nima, qanaqangi vaziyat? Mallaxon davrida to'liqonli davrida din ulamolarini qo'llab-quvvatladi. Nima uchun? Chunki shariat qonun qoidalari asosida xalqni tinchlantirish va xalqni boshqarish ishlarini amalga oshirmoqchi bo'ldi. Aynan uning davrida din ulamolari, hunarmand, savdogar va dehqonlarning yashash tarzi yaxshilandi, rivojlandi. Ya'ni xalq undan rozi edi, manfaatdor edi. Ikkinchi bir tomoni esa u xatoga yo'l qo'ygan mahalliy bekliklar, ya'ni viloyat hokimlarini qattiq jazoladi. Ya'ni oddiy xalqqa nisbatan xato siyosat yuritgan yoki ularni qaqshatgan, zulm ko'rsatgan viloyat hukmdorlariga qarshi qattiq jazo chorasini qo'lladi. Nima uchun? Chunki o'zini hududini himoya qilish uchun, qo'shni davlatlarni bosqinini saqlab qolish va o'zini xonlik hududini yanada tiklash va kengaytirish uchun, shu bilan bir qatorda shimoldan kirib kelayotgan yangi bosqin, ya'ni ruslarning bosqiniga qarshi kurash uchun ham unga aniq kuchli harbiy lashkar kerak edi. Manbalarda keltirilishicha, milodiy 1860-yilda o'sha O'ratepa yurishdan qaytgandan keyin deyiladi, Mallaxon huzuriga ingliz va afg'on vakillar, ya'ni elchilar keladi deydi. Chunki bunday bir vaziyatda shimoldan ruslarni bosqini, aynan janubdan afg'onlar bilan birga o'sha Buyuk Britaniyaning vakillari, ya'ni ingliz elchilari kelib, Qo'qon xoni bilan muloqot olib borishi holatlari kuzatilgan. Mahalliy manbalarda ayrimlarda bu shunchaki bir qaysir qimmatbaho tosh, ya'ni oltin bo'laklarini sotmoqchi deb e'tirof etilgan bo'lsa, aynan Mallaxon
o'zini ishonchli beklaridan, o'sha yirik mansabdosh mansab vakilidan murojaat yo'llaydi. Ya'ni ular orqali bahorgacha 2000 ta pistolet, 3000 ta pilita miltiq va harbiylarni aniqroq aytadigan bo'lsak, shu anjomlarni askarlar qurol aslahalarini o'zlashtirishi va foydalanishini o'rgatish uchun 3 ta mutaxassis ham so'raydi degan ma'lumotlar keltirib o'tiladi. Aynan shu sababli ham Mallixon davrini biz agar o'sha davrdagi tuzum jihatdan qaraydigan bo'lsak, u davlatni rivojlantirmoqchi bo'ldi. Siyosiy mavqeini tiklamoqchi bo'ldi. Shu bilan bir qatorda oddiy xalqning yashash tarzini yaxshilamoqchi bo'ldi. Uni Xudoyxondan farqli tomoni, eng asosiy farqli tomoni shu. Shu davrdan boshlab mamlakatda qipchoqlarning roli yanada kuchayadi. Xudoyorxon davrida qipchoqlardan tortib olingan barcha yerlar avvalgi egalariga qaytarib beriladi. Mallaxon hukmronlik qilgan davrda Qoratekin viloyati Qo'qonga tobi bo'ladi va Xitoy bilan diplomatik aloqalar o'rnatishga harakat qilinadi, lekin muvaffaqiyatga erishilmaydi. Bu vaqtda esa Rossiya qo'shinlari Qo'qon xonligiga qarshi harbiy ta'zikni kuchaytirib, To'qmoq, Pishpek va boshqa qal'alarni bosib oladi. Mallaxon qo'ldan ketgan qal'alarni qaytarib olishga harakat qilgan, lekin bu harakatlari behuda ketgan. Eng asosiy fojiasi shundaki, 1842-yildan keyingi Qo'qon xonligidagi hukmdorlar o'zining shaxsiy manfaatini ko'proq o'yladi. Ya'ni davlat manfaati, ya'ni uzoqni ko'ra bilish emas, ko'proq tezroq boylik orttirish ta'sirini boshqa qabila yoki boshqa urug' raqib oilani ta'siri kuchayib ketmasligi shu kabi ichki muammolar bilan band bo'lib qolgan. Mallaxon davrida ham shuni ko'rsatishimiz mumkin. Lekin Mallaxon o'z davriga nisbatan, masalan, Xudoyorxonga nisbatan, boshqalarga nisbatan uzoqni ko'ra bilgan. Mana Xudoyorxonda Rossiya armiyasiga qarshi chiqish yoki masalan Pishvak qal'ani qaytarib olish degan anaqani harakatni ko'rmaymiz. Mallaxon masalan qo'rqmasdan, ya'ni buni Qo'qon xonligini hududiy yaxlitligini tiklashga harakat qilganligini ko'rishimiz mumkin. 1862-yil o'rtalarida Mallaxon bir necha fitnachilar tomonidan o'ldiriladi. Mallaxon fitna natijasida o'ldirilgach, uning o'rniga 17 yoshli Sherali xonning nabirasi Shohmurod xon deb e'lon qilinadi. Shohmurod xon bobosi qotillarni ayovsiz qirg'in qiladi. Toshkent hukmdori Qanoat shoh hayoti xavf ostida ekanligini bilib, Toshkentni mustahkamlaydi va xonlik taxtini qaytarib berishni va'da berib, Xudoyorxonni taklif qiladi. Shohmurod xonlik taxtini saqlab qolishga urinsa-da, bunga muvaffaq bo'la olmaydi. Xudoyorxon ikkinchi marta Qo'qon taxtini egallaydi.